مهمان خوشم آمد روش ماتویچ برم تو کوزیت مساق زنجیل نمانگا ولی چرت وقت من نتوکل گم ما معلوماتم عالی مقدام سودان گم ما من بروز 67 بروز 68 مدلارم نه چون قسم هم عایب لند 8 لی تو قضا مدت که آزادی محروم یتیل گم ما Bannayev Xusanboy Toshmamatovich 1978-yil Namangan viloyati Chortoq tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti oliy, oilali, 2 nafar farzandi bor. Jinoyat ishlari bo'yicha Chortoq tuman sudi hukmiga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-chi, 227-chi, 228-chi moddalarining tegishli bandlari bilan ayblanib, 8 yil 9 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Oilamizda دادم بنا توش محمد توش مدت که ل شاپر بول بشه لگال ل آنهم تربیتی بول بشه لگال ل اتیکت کال ل اکنون عالی معلومات لی آیالم عالی معلومات ل اخترچه من حاضر که نمانگ مهندس ل اقتصادت اینستیت اقتصادی فکر کنم اقتصاد بیلیم نه تیکت کنم اینستیت تمام ل 5 یلو 3 سال مهندت بیلیم ده بند لگو کمکش مرکز بیلیم ده اشکال جوراشترش بیلیم باشه و اجتماعی ما کالش بولم واشلوک بول شدیم و اوندان تاشکاره اینترنت کافه آچه فخور ولی هم اوزم که بر اقتصادی فعالیت بیخش بودن شو بذی یوشله هر اینترنت دان شروع فواید لانسون دیگه مقصده اینترنت کافه آشتم اتوم سهصد بیشتر کمپیوترم بولرده فو اینترنت خصوصی کار خانم ده شوندان یکی میبیشتر سگین کلو خواجانس اینترنت کلو پیدا اوندان تاشکاره بانک مات خصوصی یهود کسرکوپیه چون باشکه خصوصی کارخانه آچه شو امشج توشودی امشج فعالیت نیوردویت کنن. اوندان تاشکاره ما مهندت وزلیگ تاشکاره مهندت میگرس اگرلی خارجی لیسنسی بولم از اولو شرط ما ساسته شو فقرالگی لیسنسی بولش بولم بوده شلپیل مختیدم باز کاریه که جانم کاری رسمیگه چکش فقرالده. شده چونکه او بار خوراک مهندت خدمانده گفت خوراک کپده شنیدم چون او خوراک مانع کل پول تکلیف کردند که ما اونا از میخواهیم ما نکیپ چکب اونا بولش میکنم و مگر پول لنا اول از لاستری بود ما بریل داد تورت کن ما اولدن بیرب کی کن ما اولدن شاید زنده بیرب کی کن ما کیجین من استم نشکوهت لب بار بارگان داریم تا شو بز رخ پریت که کیم من لیسنس شرطم هم بیکار کنیم نمیدونم تزریق شرطم بیکار کنیم شوند هم فقر ولی بیکار کنیم نه ایت ماست پول دانولو ایرگم فقران سال قدم پولی آشیشیم بزد هر بار آیه بس 3 میلیون 850 میسوم سال فاید استم فاید آموز بولرده، اشون هم بس آی ماه تو آبشارش میسکریده، بس اونا تاشکاره 2 میلیون بریز میسوم، آبنی اینسکه سالگ بولرده، اونا بس یاشیدم ما ویزم و سالگ که خسابات لند، ویز وقت کورسات ماستن، فاید آموز کورسات ماستن، ویزم یاشید، ویزم زیخ تاجیم زیگ شلیتی بود. حتی اول توایل ویزم مطلقاً اشیم توایل ناتوره. بازکن قدم توالی ما شوش که قلوردم ما بو خیانشیلرم دان جدا کت افسدم کل جهت آزادی که چخسم هر بر قدم اول باز عائلم گه کل جهت وطنم گه ازبکستان گه از گازگی نبودم از مخسم خوشم خیانشیم دان چینکیم دان پشیم هم عائل شرایطم هم یخش عیال مختوچه عائل معلومات ازم عائل معلومات لگیدم من حتی آداشتم من شومی چون جد پشیمانم با خیانتیم نه یا بر اختراعیم یا بر آن ساده اختراعیم یاده از کی نفر فرزندم کارت هست 8 سال تو خیده 15 سالش کیچکی نیست 6 سال تو خیده بر کس بر خون کارت هست قزم کیچکی نیست مول هر بار سوت زد دادم کورگیم ده حاضرم ازم کیچرو مایم چونکه من دادم خورال مهندت کلی بیش اول کی قزه در بله عالی معلوماتی کلی هر برمزه
uyda qilib, o'qitib, ishlarga kirishimizda boshqa tomonlarda shu ota-onam juda katta turtki bo'lgan, lekin mashu otamga nisbatan juda katta noto'g'ri gunoh ish qilganimni anglab yetdim. Har bir tergovda, sud zallarida otam yuziga qaramadim. Qilganimdan pushaymonman. Farzandlarimga ayniqsa qizimni onam rahmatlini o'zi juda katta yosh ko'raman. Kelajakda shu farzandlarim meni ko'rgan kunlar ko'rmasin deb niyat qilaman. Kechirim so'rayman shu farzandlarimdan, ayolimdan, ayniqsa otamdan, akalarimdan, hammalari bizda ishtiyojimiz, sharoitimiz bu narsaga majbur emas. Akalarim, ukalarim oliy ma'lumotli. Bitta akam chet elda ishladilar. Janubiy Koreya Respublikasida. Bir akam ichki ishlar xodim bo'lganlar. Bitikom institutda, Namangan viloyat institutida dars beradilar, o'qituvchi bo'lib. Lekin oilamiz ziyoli bo'lib turib, men shu xat ishga ular bilishmagan, ularga men aytmaganman. Chunki sababi men bu fuqarolardan Koreyaga ketib qolsa kerak degan maqsadda pul olganman. Lekin u akalarimga, ukalarimga, ota-onamga, qarindosh urug'larim bu masala bo'yicha hech qanday bilmayman. Jinoiy sheriklarim bo'lmagan, men bir o'zim qilganman. ...2001-2003 yilda davrda ishlaganman. Har bir ishlagan davrimda g'azni mo'li bo'lim hisoblanadi. Har bir rayonga kelgan pulni taqsimlash shu bo'yicha shug'ullanganmiz. Undan tashqari ishsizlik nafaqasi, ijtimoiy himoya bo'yicha mahalla kamplariga pul ajratish bo'yicha o'shalar bo'yicha ishlaganmiz. Endi men shu ishlash davrimda noqonuniy narsalarga aralashmaganman, noqonuniy ishlar qilmaganman, davlat beradigan oylikka yashaganman. Bu ishdan chiqqandan keyin sog'lig'im ko'tarmasdan u ishdan chiqib ketdim. Tadbirkorlik ochib, o'zim tadbirkorlikni ham yaxshi niyatlar bilan ochgandim. Elga xizmat qilaman degan maqsadda ochib, shu keyinchalik men noto'g'ri qadam qo'ydim. Ehtiyojsizlikdan ehtiyoj kam nidan qilmaganman bu ishni, shu pulga qiziqib noto'g'ri boylik orttirish maqsadida qilgan ekanman. Keyin pullarni fuqarolardan olganimdan keyin har bir fuqarolar, ayrim bir fuqarolar misol pullarni ko'paytirib aytib, prosentlarni olib, shundan keyin bu to'lash imkoniyati bo'lmadi. Misol bir kishi fuqarodan olsam, ikkinchi fuqaroga, ikkinchi fuqarodan uchinchi fuqaroga berib shu qarzga kirib qoldim keyin. Bu ish davomida. Hozir shu muassasada turib har kuni misol o'ylayman, qilgan xatoyimmi, bosgan qadamim noto'g'ri ekanligini anglab yetdim.